Jinoyat ishlari bo'yicha Beruniy tuman sudi raisi Rano Kamalova raisligida o'tkazilgan ochiq sayyor sud majlisida 4 nafar shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41-moddasi va O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 52-moddasi 2-qismi bilan bog'liq 4 ta ma'muriy ishlar ko'rib chiqildi. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqdan foydalanuvchilarning o'z sahifalariga qo'ygan rasm va videolaridan o'z g'arazli maqsadlari yo'lida foydalanayotganlar ham uchrayotganligi sir emas. Bo'lib o'tgan sud majlisida ham shunday huquqbuzarlikka yo'l qo'ygan fuqaroga nisbatan ma'muriy sud ishi ko'rib chiqildi. Unga ko'ra, ayblanuvchi o'zaro tanish bo'lgan jabrlanuvchi bilan o'zaro tortishib qolib, ijtimoiy tarmoq orqali qasddan uning shani va qadr-qimmatini tahqirlab haqorat qilgan. Ma'lumki, qonun bilan bu kabi holatlar sodir etilgan ganda bazaviy hisoblashning 20 barobaridan 40 barobarigacha jarima jazosi belgilangan. Sayyor sud yig'ilishida qudalar o'rtasidagi o'zaro kelishmovchiliklar sababli yuzaga kelgan janjal sababli ochilgan ma'muriy ish ham ko'rib chiqildi. Islomiy ta'limotga ko'ra qo'shnining qo'shnida 3-tagacha haqqi bo'lishi mumkin ekan. Birinchisi qo'shnichilik haqqi, ikkinchisi og'aynigarchilik haqqi, uchinchisi agar musulmon bo'lsa musulmonlik haqqi. Istaysizmi yo'qmi, bizning nazarimizda arzimas kishilardek bo'lib tuyuladigan qo'shnilar o'rni kelsa yaqin og'aynidan ham yaqinroq bo'ladi. Lekin ayrim kishilar bu haqiqatni biroz unutganday ko'rinishadi. Ochiq o'tgan sayyor sud majlisidan reportaj tayyorlash davomida shunga yana bir karra amin bo'ldik. Bo'lib o'tgan sayyor sud majlisida mas holatda qo'shnisini haqorat qilgan fuqaroga jazo tayinlandi. Ma'lum qilinishicha, fuqaro spirtli ichimlik iste'mol qilib mas holatda jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimay qo'shnisini uyatli so'zlar bilan haqorat qilib, baland ovozda shovqin ko'targan. Oddiy yo'lni qazish natijasida yuzaga kelgan tushunmovchilik ikki qo'shni orasida kelishmovchiliklar kelib chiqayotganligi aytiladi. O'ylab qarasangiz, rostdan ham ikki qo'shnining muammosi tor mavzu bo'lib tuyulishi mumkin. Aslini olganda shunday. Achinarlisi shundaki, bu muammo ikki qo'shni o'rtasida o'zaro murosa mudora yo'li bilan o'z yechimini topishi kerak edi. Ammo tomonlar murosaga kelmadi. Sayyor sud majlisida O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 41-moddasi va 52-moddasi 2-qismi bilan bog'liq ishlar ko'rilib, ikkita ish bo'yicha huquqbuzarliklarning o'zaro yarashtirganligi, ularning qilgan ishlaridan chin dildan pushaymon ekanliklari inobatga olinib, huquqbuzarliklarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 21-moddasi qo'llanib ogohlantirish berildi.